Navbatdagi komplektimiz tayyor bo'ldi. Mana, 16 talik Hurram dizayndagi komplektimiz. Stoli 120 ga 320 MDF, oyoqlari смола oyoqdan, mana uchta qo'yilgan. Yonboshlariga ham o'ziga yarashadigan gullaridan полный aylantirib qoqilgan stoli. Stulga keladigan bo'lsak, chesterlik. Мочалка lar 12 santimetr, oyoqlari 3D deb qo'yiladi mana. 100% yong'oq yog'ochida tayyorlangan stullari. Atirgul deb qo'yiladi gullari mana. Orqalari pardalik, hammasi.